Futbolistni. Qarang, qanday yorib kirib, qarang, qanday golni u sovg'a qilyapti Kimmixga. Hozir Bavariyaning ikkita qanoti tayyorini kutib turdi. Mana bu fintni qarang, Semedo. Semedo fol ishlatsa ham bo'lardi bu. Pas bermadi Coutinho. Hayajonlanganidan va bu yiqilib tushdi. Yo, Levandovski. Coutinhodan ideal uzatma va Robert Levandovski o'zining 14-golini urdi. Endi bunisi hisoblanishi aniq. Gaz bilan tekshirib ko'rishar. Lekin Hoppa, bu endi hammadan o'tib tushdi. 7-gol. Shu bilan yana to'xtayotgani ham yo'q Bavariya. Shu bilan yana.